vaqt oliy hakam deyishadi. Shu sababli ham biz vaqtning ismidamiz. Har kimga har xil umr beriladi. Inson o'ziga berilgan umrni qanday yashab o'tishi esa o'ziga havola. Ba'zida ham aytishadi-ku, insonni, demak, u kishining paymonasi to'libdi degan narsa-da. Inson bu hayotda yashagandan keyin ikkinchi umr masalasini ham esdan chiqarmaslik kerak. Xususan mana ayni paytda Xivadagi Ichan qal'a tarixiy davlat muzey qo'rxonasida turibmiz. Bu yerdagi ko'rayotgan obidalarimiz, bu yerdagi madaniy obyektlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, mana shu qurilishlarni, bunyodkorlik ishlarini olib borgan insonlar o'sha paytda Xiva xonligida, umuman Xorazm sivilizatsiyasiga o'zining hissasini qo'shgan insonlar o'zidan o'chmas, mangu muhim va muqim o'rin qoldirishgan. Bugungi ko'rsatuvimizda ham har doimgidek an'anaga muvofiq Xorazm sivilizatsiyasiga oid bo'lgan Ichan qal'a davlat tarixiy muzey qo'riqxonasidagi obyektlardan ko'rsatuv tayyorlashga qaror qildik. Xalq orasida Najmiddin Kubro nomi bilan mashhur bo'lgan zotning asl ismi sharifi Ahmad ibn Umar ibn Muhammad Xivaqiy al-Xorazmiydir. Uning nomi ilm fanda Shayx Kabir deya aks etgan. Shayx Kabir masjidi bugungi kunga kelganda ta'mirga muhtoj bo'lib turibdi va shuning uchun berk. Ana shu Shayx Kabir asli Shayx Najmiddin Kubroni laqablari u. Shayx Kabir, Valitarosh, bular hammasi asli Xivalik, Xivada tug'ilgan Umar ibn Ahmad ibn Muhammad al-Xorazmiy al-Xivaqiy laqablari bilan mashhur bo'lgan olim, tasavvuf olamidagi eng mashhur bo'lgan, o'zining Kubroviya nomi bilan tanilgan tariqat yo'liga asos solgan kishi. Uni nomlari ko'p bo'lganligi uchun qisqagina Shayx Kabir deb nom berilgan. Asli ismi Umar. Yoshlik paytidan ilmga chanqoq bo'lib, o'zidan katta ilmdor kishilar bilan ham bahsga kirib va bahslarda hamma vaqt yutib chiqqanligi uchun yoshlik paytida Kubro taxallusini oladi. Tammatal Kubro, ya'ni butun ilmlarni buyuk odami mazmunida Kubro ko'pligi, Kabir so'zi birligi ulug' buyuk ma'nolarida keladigan so'z. Ana shu shayx bu endi shayx unvoni u yoshi katta bo'lgandan keyin ilm darajasida ilm olamida mashhur bo'lganidan keyin berilgan unvon u shayx. Yosh yigit paytida ilm izlab Misrga, Shom, Iroq, Eron tomonlarga ketadi va o'ziga katta birinchi ustozi Misrga borib Rozbihon degan mashhur fiqh ilmini, shariat bilimlarini kuchli bilgan kishiga shogird bo'ladi. Ana shu yillarda yurgan paytida Xorazmiy taxallusini olgan bo'lishi kerak. O'zimizni Xorazmga kelganida Xivaqiy taxallusini olgan bo'lishi kerak. Shuning uchun ham al-Xorazmiy al-Xivaqiy taxalluslari uni ismiga qo'shib yoziladi. Ana shuning uchun masjid Shayx Kabir nomi bilan qisqagina tarix ilmiy asarlarga kirib ketgan. Masjid 1825 yılda Allah Kulu Khan tamamından Pahlavan Mahmud makbarasiga yapıştırıp kurulgan. Bunu hem özüge has bilgileri, remzileri var. Pahlavan Mahmud'un tuğuluş hem Şeyh Necmiddin Kübra'nın nefesi bilen bulgan. Nefes oğlum degen sözü hem var ona. Ana shuning uchun Pahlavon Mahmudni maqbarasiga uni gumbazini keltirib qurgan bo'lishlari kerak degan mening o'zimning fikrlarim bor. Ana
Davlatimiz rahbarining ulug' allomalar, muqaddas qadamjoyu obidalarni ta'mirlash, rekonstruksiya qilish ishlarini kechiktirmasdan amalga oshirish zarurligi to'g'risidagi fikrlari bugun barcha vatandoshga katta kuch bag'ishlayotgani haqiqat. Xususan Xorazmda Ichon Qal'a tarixiy davlat muzey qo'riqxonasida joylashgan Shayx Kabir masjidi, chillaxona, xonakoh, Arab Muhammadxon madrasasi kabi madaniy yodgorliklarning rekonstruksiya qilinishi ajdodlarga hurmat va ehtiromning amaliy ifodasi hamdir. O'tmish avlodlarning boy merosini o'rganish, uni asrab-avaylash har birimizga burch va vazifa yuklaydi. Najmiddin Kubroning hayoti va faoliyati keyingi avlod uchun namuna bo'lishga loyiq va faxr iftixor ila umrgozaronlik qilishga undaydi. Shayx Kabir o'z qarashlarini arab tilida yozilgan bir necha risolalarda bayon etgan. Bugün biz ilmiy izlenişlerimizde Şeyh Necmeddin Kubroning bugün günde juda katta tadqiqotlar olib bordik. Chet el kutubxonalarda saqlanayotgan qo'lyozmalarni, Sankt-Peterburgda Ermitajda saqlanayotgan qo'lyozmalarni qidirib topishda, uni izlab o'rganishda juda bir katta ishlarni amalga oshirdik. Xususan mana bizda saqlanayotgan Şeyh Necmeddin Kubro qissasi bu 3-chi noyob qo'lyozmasi bo'lib chiqdi. Biz bunu Sankt-Peterburg'dagi Shaxsshunoslik institutidagi va chet eldagi Turkiyadagi qo'lyozmalar bilan taqqoslab qiyosiy o'rganishimiz natijasida bu bizdagi varianti, bizdagi nusxasi bugungi kunda noyob bir 3-chi xil qo'lyozma sifatida mana shakllanib paydo bo'ldi. Uning asarlariga to'xtaladigan bo'lsak, mana bir qancha asarlar bor. Masalan, e'tibor beradigan bo'lsak, Fawaihul Jamol, Fawaihul Jalol yoki bo'lmasa Sharhi Risolai Odobul Zokirin yoki uning hadislarni tafsir qilish bo'yicha boshqa bir qancha asarlari bugungi kunda chet elda juda ham ko'p saqlanyapti. Bizda ham mana Sharhshunoslik qo'lyozmalar institutida saqlanyapti. Bularni o'rganyapmiz. Xususan biz uning riboylarini mana ko'rishimiz mumkin. Bugungi kunda uning 25 ta riboyisi bor deb taxmin qilinayotgan edi. Endi bugungi kunda bizlarning olimlarimizni ilmiy izlanishi natijasida mana 40ga yaqin bugungi kunda ruboylari uning topilib xalq ommasiga butun xalqimizga mana namoyon qilyapmiz. Adabiyotlarda ham Najmiddin Kubroning jasorati haqida ko'plab ma'lumot keltirilgan. Bu jihatdan shunday xulosa qilish mumkinki, o'rta asrlarda tasavvuf bo'yicha asar yozgan ko'pchilik mualliflar Shayx Najmiddin Kubro shaxsiyatiga alohida e'tibor berganlar. Shu bilan birga Najmiddin Kubroning bu darajada ulug' tasavvuf arbobi bo'lib yetishishiga sabab bo'lgan ustoz va uning ta'limotini davom ettirgan shogird avliyo zotlar haqida ham ma'lumotni yo'l-yo'lakay berishga intilganlar. Bu esa o'z navbatida Najmiddin Kubro shaxsiyati va ta'limotini o'rganishda muhim omil bo'lib xizmat qilgandir. Najmiddin Kubroni oilasi haqida Abdurahmon Jomining Nafahatul Uns asari orqali yangi ma'lumotlarni olishimiz mumkin. Albatta, bu asarni tarjimasi erkin tarjimasi hisoblangan Alisher Navoiyning Nasoimul Muhabbat asarida ham aynan ushbu ma'lumotlar ketma-ketlikda ustozlar silsilasi buzilmagan holatda beriladi. Najmiddin Kubroni otasi Nasiriddin Umar ibn Muhammad ibn Abdulloh ismli taqvodor inson ekanligi va onasining ismi Bibi Hojar ekanligi ta'kidlanadi va bu haqda boshqa manbalarda ham aytilgan. Abdurahmon Jomining Nafahatul Uns asarida ta'kidlanishicha Ahmad yoshligidan juda shariat ilmlarini o'rganishga, islom asoslarini o'rganishga qobiliyatli bo'lib ulg'aygani va bu tez orada Xorazmning manaman degan olimlari orasida bu boradagi munozaralarda albatta g'oliblikni qo'lga kiritishi ta'kidlab o'tiladi va aynan o'sha g'oliblik g'ururi sabab unga xalq orasida Tummatul Kubro deb laqab qo'yilgan, ya'ni ilmlar balosi degan ma'noni bildiradi. Najmiddin Kubroning hayoti va faoliyati haqida ma'lumot beruvchi manbalar
Darosh Kuxning Safinatul Avliyo asarini aytishimiz mumkin. Rizo Quluxon Hidoyatning Riyozul Orifin, Mavlaviy G'ulom Sarvar Sohib Lohuriyning Xazinatul Asfiyo, Hoji Xalifaning Tuhfatul Fuqaro asarlari, Davlatshoh Samarqandining Tazkiratush Shuaro asari, Hamidulloh Qazviniyning Tarixi Guzida, Sulton Husayn Boyqaroning Majolisul Ushoq asarida ham ma'lumotlar keltirilgan, Mavlono Minhojiddinning Tabaqotu Nafsri kabi kitoblarda ham Najmiddin Kubroning hayoti, sufiylik tariqati va faoliyatiga oid ma'lumotlar keltiriladi. Najmiddin Kubroni asosiy tasavvufiy g'oyalari sifatida o'sha ranglar uyg'unligidan foydalanganligi ta'kidlanadi. Fors tilidagi ruboiylarni birinchi bo'lib fanga taqdim qilgan inson sharqshunos olim Bertels hisoblanadi. Tasavvuf va tasavvuf adabiyoti kitobida birinchi bo'lib fanga Najmiddin Kubro haqidagi ma'lumotlarni va u haqdagi qisqacha qissa bayonini va uning ruboiylarini to'plab nashr ettiradi. Ana unda aynan o'sha ruboiylarni keyinchalik o'zbek adabiyotida mutarjimlarimiz Ergash Ochilov tomonidan tarjima qilingan, Jamol Kamol tomonidan tarjima qilingan va Xorazm shoirlaridan Matnazar Abdulhakim tarjimalarini uchratishimiz mumkin. 1221 yilda Chingizxon boshchilik qo'shin mana Xorazm diyoriga bosib keladi. Shunday paytda Shayx Najmiddin Kubro 76 yoshga kirgan bo'lsalar ham u o'z vatanini tark etmaydi. Buyuk avliyoga Chingizxon tomonidan shunday xatlar yuborilgan, buni rivoyat qilishlaricha rivoyatda keltiradiki, iltimos tariqasida, masalan, juda katta hurmat, e'tibor bilan unga munosabatda bo'lib nima qiladiki, Ko'xna Urganchni qatlamoq qilmoqchimiz dedi, ya'ni bosib olmoqchimiz. Siz o'zingiz bilan barcha shogirdlaringizni qancha odam olib chiqib ketishingizga ruxsat beramiz dedi. Lekin Shayx Najmiddin Kubro shunday paytda o'zining tariqatidan, o'zining g'oyalaridan kelib chiqib, jonmardlik tariqatlaridan kelib chiqib shunday bir fikrni aytadiki, ya'ni vatan yo'lida, ozodlik yo'lida shahodat jomini nosh aylash Alloh vasiga yetishish bilan barobardir dedi. Qarang, qanday fikrni ilgari suryapti. U o'zi umuman ko'hna Urganchni tark etmasdan xalqni, shogirdlarini boshlab yovga qarshi juda katta mardonavor kurash olib boradi. Rivoyatlarda mana keltiriladi, u hattoki o'sha qo'lida bayroq tutib changallab mana shu Chingizning yov qo'shiniga mana o'zini shunday tashlangan paytlarida tarixlarda bu faktlarda mana saqlanib qolgan. Keyinchalik vafot etganlardan keyin hattoki uni qo'lidan barmoqlarini o'sha birin-birin kesib olganlar deb mana nima qilinadi. Chunki o'sha bayroqni qo'lida tutib vatan ozodligi uchun hur qilpirash uchun kurashib yashagan. Shayx Najmiddin Kubro tasavvuf ta'limotida irratsional bilishni ilgari surgan. Bironta bir tariqatda bu narsa yo'q. Shuning uchun Najmiddin Kubroning tasavvufiy qarashlarida aqliy bilishni eng yuqori o'ringa qo'ygan. Najmiddin Kubroning jonmardlik tariqatini keyingi, masalan, undan keyingi o'sha davrdagi nimalarni ko'radigan bo'lsak, mana Pahlavon Mahmud aynan o'sha davrda mana shakllanib, bugungi kunda bizlarni milliy qahramonimiz sifatida kelayotgan Jaloliddin Manguberdi ham aynan Shayx Najmiddin Kubrodan motivatsiya olib, uning tariqatidan ruhlanib o'sha davrda Chingizga qarshi Xorazmda kurashda eng buyuk jasoratni ko'rsatgan. Chunki u shu davrda, shu muhitda, shu makonda, shu zamonda yashab, shu narsadan juda katta bir motivatsiya olgan. Shuning uchun Najmiddin Kubroning merosini bugun biz yosh avlodlar o'rganishimiz shart va zarur. Ham farzimiz, ham qarzimiz deb o'ylaymiz. Chillaxona va xonakoh Pahlavon Mahmud maqbarasining ichki qismida joylashgan. Pahlavon Mahmud maqbarasi Samarqanddagi Shohizinda, Buxorodagi Bahouddin Naqshband maqbaralaridek e'zozlanadigan o'zbek, turkman, qoraqalpoq va boshqa xalqlarning muqaddas ziyoratgohi, Xiva me'moriy obidalari ichida eng chiroyli va hashamatlisidir. Bugungi kunda tarixiy shaxslar qatori Najmiddin Kubro bobomizning jasoratini tarannum etish, yoshlar ongiga singdirish, qolaversa uning siymosini abadiylashtirish bo'yicha ishlar jadallashyapti. Najmiddin Kubro bobomizning mardligi, jasorati va Jaloliddin Manguberdi, Pahlavon Mahmud kabi qahramonlarni yaratgani haqidagi fikrlar abadiy davom etajak.